İlk mərkəzi studiya icadkarları iki deputat ortasındaki kelişməvçilikki aydınlık kırtış üçün ularını savalge tuttu. Deputat Kusherbayev ve Qodirov ortasındaki macera bugün ommaviy axborot vositalarining mavzusiga aylandı. U yerda elektron dalil masalasi bo'yicha qonun loyihasi muhokama etilayotgan payt Alisher Qodirov deputat Kusherbayevga qarata e'tiroz bildirgan. Hozir mana masalan Rasul Qudraliyev uchun eng ozodlik sevar deputatimiz biz. Hozir o'zi xabar bilmayapti, tushunmayapti. Qanday qilib? Kim aytdi tushunmayapti? Men yaxshigina tushunib turibman. Shaxsiy ma'lumot. Kechirib qo'yasiz, men yaxshi tushunib turibman. Shaxslar tortishmoqchiman. Qonunni o'qish kerak yaxshilab. Qonunni o'qimayapsizlar. Qonunni o'qiyapsizlar. Fuqaro demayapti-ku, aniq yozyapti. Ham bilan polemika qilish uchun chiqqaningiz yo'q. Siz savolga javob bering. Eshiting. Texnikmisiz? IT'ni tushunasizmi nima ekanligini? Elektron ma'lumot nimaligini tushunasizmi? Hech nimani tushunmaysiz. Bitta savolga ham javob bera olmayotganingiz yo'q. Holatni kuzatganlar Alisher Qodirovni deputat Rasul Kusherbayevga nisbatan shaxsiy adovati bor degan munosabatni ham bildirishyapti. Bu mavzu bo'yicha muxbirlarimiz Rasul Kusherbayevga qo'ng'iroq qilish, ijtimoiy tarmoq orqali bog'lanishga harakat qilishdi, ammo javob olgani yo'q. Ammo u bizga qayta aloqaga chiqadi, bunga ishonamiz. Qodirov bu vaziyatga nima deyapti? Axborotni himoya qilish masalasi qanday ta'minlanadi degan masalaga biz aniq javob ola olmadik. Shu sababli biz bu qonun bo'yicha tortishuv keldi. Bu qonunni qo'mitadan olib chiqqan Rasul Kusherbayev bir nechta deputatlarni berayotgan savollariga populistik kayfiyati bilan, o'sha qandaydir agressiv kayfiyat bilan javob berdi va men ham so'z olib, o'zimning munosabatimni bildirdim, aytdimki, bu qonun bo'yicha bizning fraksiyaning e'tirozlari bor. Qo'mita bu masalani qayta ko'rib chiqish kerak. Qayta ko'rib chiqib, biz aniq bir tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Elektron dalil o'z darajasidagina foydali bo'lishi mumkin. Bir e'tiroz bildirgan paytimizda men gaplarini tushunmadim Rasul, lekin u yerda ham shu baqirib bir narsalar deyotgan edi. Videodagi holat yuz bergandan bir necha soat o'tib esa Kusherbayev o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida post qoldirdi. Audio munosabat ham tarqaldi. O'zingcha turibsan men bu yerda javob berish o'rniga boshqa deb aytilgan gaplar sal shaxsiyatimga tegdi. Men ham sal qizishib ketdim. To'g'ri, meni fikrimga balki qo'shilmasligi mumkindir, javobimga qo'shilmasligi mumkindir. Lekin bu savolga javob bermadi degani emas. Bitta ham savolga javob bermading dedi. Bu bo'lmagan gap. Men javob beryapman. Faqat u tomon qabul qilishni xohlamayapti. Bo'ldi. Yig'ilishda qatnashgan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari Odiljon Tojiyev ham holatga munosabat bildirdi. Parlamentda bunday munozaralar tez-tez ko'plab qonun loyihalarida bo'ladi va shunda ham bo'lish kerakdi o'zi. Bu normal holat va parlamentdagi doimiy jarayon. Asror Ergashev markaziy studiya uchun.